Qanaqa qilib rvanniy kamin, O'zbekistonda rvanniy kamin, bizda Rossiyada dikki kamin deylar ekan. Dikki kaminni qanaqa qilib shoflarini to'ldirish eng oson yo'li. Bugungi videoyimiz shu asnosida bo'ladi. Qanaqa qilib rvanniy kamin, Rossiyada dikki kamin deylar ekan. Dikki kaminni qanaqa qilib shoflarini oson to'ldirish. Men YouTube'da bir-ikkita videolarni ko'rdim. Ular har xil yo'llarni o'rgatishyapti. Bir xillarida paketdan nima tayyorlaydi, birovlari konditerskiy mishokdan, birovlari pustoy germetikani idishlarini bo'shatib, ichini tozalab, o'sha germetik pistolet bilan quyishni nima qiladi. Men boshqacharoq yo'l, xuddi o'shanga o'xshaydi germetikani pistoleti. Mana shunaqa pistolet. Magazindan topdim. Pistolet для germetika model. Xo'sh, mana shunaqa. Xullas, mana shunaqa pistolet. Men shu bilan hozir ishlayapman. O'zim ko'rib turib bir yaxshi nimani topa olmadim YouTube'dan qidirib. O'zim qilmoqchi bo'ldim-u, ko'rib ular qilgan hammasini idish qilib ko'rdim. Masalan, germetika, plastmas idishda bittasi qilyapti, lekin unda qilish kichkina ham obyomi ichiga kam sig'adi. Tez bo'shab qoladi. Masalan, buni shoflari katta bo'lib qolgan. Masalan, mana bunaqa har xil bitta idishdagisi, masalan, mana bu yerda to'ldirishga ketib qoladi-da, uni ochib, probkasini chiqarish kerak. Xo'sh, shunaqa ish ko'p. Paketdan yasayapti, qalin paketdan yasasa bo'ladi dedi. Uni ham ishlatib ko'rdim. Uni olib turib siqib qo'lingiz bilan nima qilasiz? Qo'lingiz og'riydi, qiyin. Ham paket yirtilib ketadi, nima bo'ladi? U ham qiyin ekan. Eng oson yo'li magazinlardan qaradim, mana bunaqa pistolet bor ekan. Xo'sh, pistolet 850 rubl turadi. Xo'sh, mana shu pistoletda hozir men sizlarga ko'rsataman, qanaqa qilib dikki kaminni zaterka qilish. Zaterka shu shoflarni to'ldirib chiqish. Shu boyaga aytgandek dikki kaminni shoflarini zaterka qilish uchun biz tanlab olishimiz kerak. Xo'sh, tayyor zaterkasi bor ekan o'zini magazinda, qimmat, juda qimmat u. O'shaning uchun oddiy plitishni kley, shu plitka teradigan kleyda biz tayyorlayapmiz. Hozir 25 kg semyasga 7 litr suv qo'shiladi-da. Aralashtirib olamiz. Uning uchun bizga kerak bo'ladi oddiy perforator, oddiy mikserda ishlatsak bo'ladi. Ya'ni endi yaxshi aralashtirish kerak. Bu nima qilib turib suv solasiz. Aralashtirib olasiz. Mana ketdi, hozir rastvor tayyorlashimiz kerak. Rastvor tayyorlayapman mana bu. Rastvor yaxshilab aralashtirib 5 minut qo'yamiz. 5 minut qo'yib olgan birinchi aralashtirib bo'lganman. Bitta solganda aralashtirish kerak. Ustiga suyuq bo'lib qolsa, ko'p nima qilish, suyuq ham bo'lib qolish kerak. O'shani germetika pistoletda itarganda yaxshi itarilish kerak, yaxshi chiqib, zamaskalar yaxshi chiroyli chiqadi o'shanda. Sal bo'shroq qilasiz. Mana shu aytganimdek mikser o'sha rastvor uchun o'shani tayyorlab olishlar bo'ldi. Xo'sh, rastvorimiz o'zi tayyor bo'ldi. Hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib pistoletni ichiga solib zaterka qilishni. Hozir mana pistoletimizni olamiz. Pistoletimizni oldik. Oson mana uchini ochasiz. Tortasiz, prosta bunday tortsa u kirmaydi ichiga, baribir. Shpatelni olamizda, shpatel bilan ichiga solib, oson ozgina solasiz, shu siz ichingizni to'ldirishingiz kerak. Mana shunday solib, shu asnosida ketaveradi.
Xullas mana to'l idishimiz. Yopamiz buni. Qo'shma pistoletimiz ishga tayyor endi. Hozir joyiga o'tib, shoflarni qilishni ko'rsatamiz. Qo'shmani kirdik. Mana shoflarni boshlangan joydan sekin mana quyishni boshlaymiz. Mana shu asnosida mana pistolet quyiladi. To'ldirib chiqasiz bir qator. To'lishi ham tez, hammasi bunday olib qarasa yaxshi. Harakat qilamiz oxirigacha, ichigacha kirishiga, chunki bo'sh joy qolsa, u ertaga sovuq nima bo'ladi, suv tegadi, ko'chib qolsa chiroyli bo'lmaydi. Lakdan oldin, lakdan keyin uni qaytadan to'ldirish nima bo'ladi, zakazchik baribir topadi, ayb ishingiz. Xullas mana boshlaganmiz ishimiz oson ketadi, mana sekin shunday to'ldiraverasizlar. Keyin aytgancha kanalimizga podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha videolar qo'yib boramiz. Agar shu videom sizga yordam bergan bo'lsa, like tugmachasini bosish esdan chiqmasin. Hozir shu ishimiz mana shunaqa mana. Iloji boricha oxirigacha to'ldiringlar, maslahatim. To'g'ri birovlar yuziga qilib ketyapti. Yuziga qilib ketadi, u ish emas baribir. Buni olgandan keyin halollab olish kerak. Mana shunaqa ishlayveramiz. Keyin narsa bo'ladi. Buni hammasini surkab qotib qolmasdan, dastur svejligida iloji boricha harakat qilinglar. Shu hozir ko'rsataman. Ustidan sal-sal shpatel bilan ishi bor ozgina. O'zingiz uyda ham siz professional bo'lish bilan shug'ullansangiz, sizga shart emas bu video. Bu video asosan uyda o'zi uchun mana shunaqa tosh terganlar bo'ladi-ku, uyda o'zi ish qiladigan o'shanaqa odamlar uchun professionallar buni menimcha ko'zini yumib qilsa kerak. Har doim shu stroyka anchada yurgan, ish qilib yurgan odamlar uchun bu hech narsa emas. Mana keyin e'tibor beringlar, yaxshilab shpatelni olamizda. Endi ustini sal-sal
ortiqchalarni toshga tirab turib olib tashlaysiz, tekis bo'lib chiqadi o'zi. Uncha-muncha bunaqa joylarga e'tibor berib to'g'rilayman deb harakat qilmanglar. Baribir uni to'g'rilash iloji yo'q, chunki toshni o'zi dikki kamin, rivaniy kamin bu. Shof unaqa tekis bo'lish iloji yo'q bu narsada. Masalan, hozir mana bu bitimda shpatula bu yoqda tosh qiyshiq joyi bor, unda tegib ketadi. Keyin bu uni to'g'rilashni iloji yo'q, tekis qilish. Eng oson yo'li mana shunday qilib sal-sal yurg'izib chiqasizlar. Keyin bu rastor qotgandan keyin ustidan shkurka bilan, oddiy najdashka qog'oz bilan sal-sal nomiga bunday grubi chiqib qolgan joylarni olib chiqasiz, ustidan lak uraverasiz. Xullas mana shunaqa ketdi ish. Böyle ko'rinyaptimi yo'qmi hozir? Mana shuni olib qo'ymasa, buni ozgina joyi qilasizda, mana shuni olib qo'ymasa, quruq qolsa bunday shpatil yurg'izganingizda shpatil silliqlanmaydi. Bo'dir bo'lib to'kilib tushadi rastorga. O'shaning uchun beti sal tekisroq bo'lishi uchun mana rastayani 1 metr, 1,5 metr joyga urib oldim. Bu raz bunday qo'ysa o'zingizga oson bo'ladi, ham ishingiz juda chiroyli chiqadi. Yana bir marta kanalimizga podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Like tugmachasini bosishni ham esdan chiqarmanglar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, yangi videolardan xabardor bo'lib turasizlar. Xullas mana hozir men sizlarga ko'rsataman. Ketgan bo'lsa 5 daqiqa vaqtimiz ketdi, lekin ishimiz rezultat shunaqangi yaxshi. Mana. Xullas mana shunaqa. Bu anaqa joylarga uncha nima qilmaylar, qurigandan keyin boyaga aytganimdek bitta shkurka bilan o'tasizlar. Mana. Ish qanday chiroyli chiqdi. Kimga qanaqa? Mana shu asnosida ishlab kelyapman. Mana qilingan joylar to'liq hammasi ana shu qurigandan keyin hozir shkurkani ham ko'rsataman. Buning uchun shkurka olishimiz kerak. Shkurka olamiz. Hozirgina bo'lak shkurkani olamizda, masalan mana qarasanglar. Mana ozgina chiqib qolgan, boya shpatil bilan yurdik, bu yer qurigan. Hozir mana Mana shunaqa boya qurigan joyi, shpatildan yurilgan joyi. Mana qancha tez nima bo'ladi. Keyin ustidan bitta gruntovka uriladi, ham changlari churiladi. Ustidan bitta lak urasiz, ana sizga san'at asari. Xullas, yana boya gap, kanalimizga podpisatsiya bo'linglar. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yinglar. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda uchrashguncha.